O'zbekiston va Qozog'iston ikki mamlakat ishbilarmonlari ishtirokida tashkil etilayotgan muloqotlar savdo-iqtisodiy sohada mavjud imkoniyatlardan yanada samarali foydalanish imkonini bermoqda. Kuni kecha Qozog'istonning janubiy viloyati markazi Chimkent shahrida O'zbek-Qozog' biznes forumi bo'lib o'tdi. Yakunda qator samarali kelishuvlarga erishildi. Ijodiy jamoamiz jarayonni bevosita kuzatib qaytdi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan o'zbekcha mahsulot bu Qozog'istonda eng ommalashayotgan brendlardan biridir. Ayni fikrlar O'zbekiston Qozog'iston ishbilarmonlari o'rtasidagi biznes forumda alohida qayd etildi. Bu safar Chimkent shahri ikki mamlakat tadbirkor va ishbilarmonlari uchun muzokaralar maydoni vazifasini o'tadi. Forumda mamlakatimizning barcha hududlaridan 200 dan ortiq biznes vakillari ishtirok etgan bo'lsa, bu raqamlar qo'shnilarimizda 400 dan oshdi. Dastlab tomonlar ishbilarmonlik kengashining birinchi yig'ilishida qatnashib, ikki mamlakat tadbirkorlari uchun munosib muhitni yaratish borasida uchrayotgan muammolarni hal etish masalasini muhokama qilib olishdi. Tarif bo'yicha, boshqona bo'yicha masalalarini kelishuv asosida yuqori darajaga qo'yib, kelgusida shu hukumat aro komissiyaga taqdim etishadi. Shuning uchun bu baza bizaga nima imkon yaratadi? Hozirgi kunda bizning iqtisodiyotimiz 2017 yilda 2 milliard dollardan ko'proq bo'lganini bu birinchi zamini yaratilgandan bu yildagi bizani planlarimiz ikkita davlat rahbari tomonidan yana bir yuqori 3 milliardga borish uchun. Chimkent shahrida o'tkazilgan biznes forum va ishbilarmon kengashining majlisi nafaqat 2018 yilda qolaversa bizani Qozog'iston O'zbekistonni ikki tomonlama savdo aylanishini yaqin yillarda 5 milliardga chiqishga juda katta zamin yaratildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni kunda O'zbekistondan qo'shni mamlakatga tabiiy gaz, avtomobil va transport vositalari, mineral o'g'itlar, to'qimachilik, elektr energiyasi, meva, sabzavot mahsulotlari, qurilish materiallari, boshqa turdagi tovar hamda mahsulotlar yetkazib berilmoqda. Qozog'istondan mamlakatimizga neft va neft mahsulotlari, metal, un, yog' olib kirilmoqda. Korxonamiz Jizzax shahrida joylashgan. Faoliyat negizida polietilen mahsulotlari hamda tekstil mahsulotlari ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Albatta, mazkur biznes forumda ishtirok etish va bu kelajakda mana shu korxonani o'z oldidagi maqsadlari, ya'ni mana shu tashqi bozorga chiqish, ya'ni tashqi bozor konjunkturasini kengroq o'rganish, shuningdek mahsulotlarini ko'proq eksportga yo'naltirish va bu borada o'sha valyuta tushumlariga erishish. Bugungi biznes forumning asosiy jihati bu avvalo mana shu ikki davlat o'rtasidagi iqtisodiy ijtimoiy aloqalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi deb o'ylayman. Biznes forumda so'z olganlar ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanish kerakligini alohida ta'kidlab o'tdi. O'zbekiston va Qozog'iston keng ko'lamli savdo, iqtisodiy, transport va energetika sohalaridagi hamkorlikni kengaytirishdan manfaatdor ekani qayd etildi. Tadbir doirasida B2B shaklidagi muloqotlar ham tashkil etildi. Unda ishtirokchilar turli sohalardagi o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yish istiqbollarini muhokama qilib, bir qator kelishuvlarga erishdi. Forum yakunida esa 8 memorandum va qator shartnomalar imzolandi. Salmoqli kelishuv Qozog'istonning metallurgiya kompaniyalar guruhi va O'zbekistonning 3 ta kompaniyasi o'rtasida imzolandi. Мы выпускаем металлические блюмы, арматуры. Bizning kompaniya armatura mahsulotlarini ishlab chiqaradi. Biz O'zbekistonlik sheriklar bilan 10 yildan beri hamkorlik qilib kelamiz. So'nggi yillarda bojxona tariflarining yengillashtirilgani bois mana bugungi forumda umumiy qiymati 50 million dollarlik bir yo'la 3 ta shartnoma imzoladik. O'ylaymanki, bu raqamlarni yil davomida yana oshiramiz. Uchrashuvlar yakunida navbatdagi biznes forumni Toshkentda o'tkazishga kelishib olindi. Odil Karimov, Davron Qilichev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qozog'istonning Chimkent shahridan maxsus tayyorlandi.